o'tamiz. A4E modelini fonni kompyuterlashtirilgan variantda ishlab chiqarildi. A4E modeli kompyuterlashtirilgan dekorativni choklagan mo'ljallangan tikuv mashinasi. A4E modeli dizayn jihatlarini kompyuter ixcham joylashgan. Hozir men sizlarga har bitta knopkani nima funksiya bajarishini tushuntirib o'taman. Bu knopka chokini yiri mayda qiladigan knopka bo'lib, mana plus chokini yiri qiladi, minus chokini mayda qiladigan knopka. Hozir mana sizlarga tikib ko'rsatib beraman. Hozir mana bu 3 mm'de tikilindi. Endi buni mana 2.5'ga mana o'zi ham gapirib turibdi. Mana 2 mm'ga tushiramiz mana. Mana hozir ko'rib turganingizdek mana bu 2 mm'da tikilindi. Bu 3 mm'da tikilindi mana. Bu mashinamiz xotirasiga 9 xil turdagi tikuv usullari joylangan. Tashqari siz buni xotirasiga 10 xil turdagi choklarni o'zingiz yaratib joylashtirishingiz mumkin. Bu knopkada 9 xil choklardagi ko'rinishi siz bo'ladi. Dekorativni strochki. Strochki mana. Shablon birinchisi. Количество номер шаблона. Количество сегментов. Бренд номер шаблона. Номер бу кинчи жобамизда mana ikkinchisi boshqacha ko'rinishda mana ko'rdi. Номер шаблона. Uchinchi. Количество сегментов. Uchinchi chokimizda. Uchinchi chokimizda mana ko'rib turganingizdek boshqacha ko'rinishda. Tushqun ko'rinishda. Yana qolgan ko'rinishlarda siz bo'ladi o'zingiz. Ukamizda shablon bu ham shablon knopka bo'lib, bu aslanni sanab tikilinadi. Sanab tikilganda va aslanni cho'nchaklarni tikkanda ko'proq qo'llaniladigan knopka bu. Knopkamizni oldingi A4E'da bir parametrga kirib turib ovozli xabar o'chirasiz. Hozir bunda buzir knopkani o'zini bosib turib. Голосовое сопровождение выключено. Mana bu knopkamizni reset knopka. Reset knopka oldingi A4E'larimizda ekranda knopka bosib tursangiz mana sgroz qiladi o'zini. Mana bu knopkamizni tikish jarayonida ishlatilmagan knopka bo'lib, tikayotganingizda bosib tursangiz mayda tikiladi, i qo'yib olsangiz yana yirik tikib ketiladi. Mana ko'rib turganingizda bu mayda tikilgan, i bu yoqda yirik tikilgan. Mana bu knopkamizda dopalnitelniy shag bo'lib, tikyapsiz. Tikkaningizda 2ta yoki 3ta stijok yetmadingiz mana. Shunda bu funksiyani ishlatsangiz bo'ladi. Mana bu zakrepka knopka bo'lib, zakrepka knopkamizni mana ko'rib turganingizdek, zakrepka qilganingizda zvuki yo'q. Zakrepka qilganda mana kompyuter o'zida ham bersangiz ham mana zvuki yo'q. Zvuki anchagina past. Mana bu knopkamizni LED chirog'imizni knopkasi. Mana bu 3 xil ko'rinishda yonadi mana. Bu knopkamizni podyom lapkani
lapkani o'chirib yoqadigan knopka, mana bosib qo'ysiz, radion lapka, mana ishlamaydi, radion.